Mexanika korobka, Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun идеальный состояние dagi tayyor holatdagi Cobaltimiz keldi, yurtdoshlar. Videomiz avvalambor like bosib, obuna bo'lib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Men esa обзор ni boshlayman. Tayyor holatdagi Cobalt mexanika qarab yurganlari videoni yoqib qo'yasiz, rozi, xudo xohlasa. 2020 yilda ishlab chiqqan Cobaltimiz, yurtdoshlar, gum rangda bo'ladi. 4 dona yumshoq ballonlar установка etilgan. Mashinamiz tayyor holatda, yurtdoshlar. Salon holatlari ham аккуратный. Чехол lar yaxshisidan установка etilgan, полик lari tashlangan. 102 ming пробег mashina. Salonlar ham аккуратный bo'lib turibdi, yurtdoshlar, e'tibor berishingiz mumkin. Mashinamiz bemalol kelib xarid etib ketsangiz bo'ladi. Mashinamiz agar avtokredit asosida olaman desangiz, yurtdoshlar, 16 million so'm bilan chiqadi. Notarius gaysi отдельно, oylik to'lovlari, yurtdoshlar, 3 million 600 ming so'mdan 5 yil davomida chiqadi. Xudo xohlasa. Kim qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqa qilsangiz bo'ladi. Avtosalonimizda boshqa turdagi mashinalarimiz ham mavjud. Kelaverasizlar, xizmatdamiz. Mashinalarimiz el atrofida turibdi. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Har xil turdagi mashinalarimiz mavjud. Mashina kam narxini bo'lsa, yurtdoshlar, 120 million so'm. Aloqa chiqaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.